Azizler, münafıklar daim gidik münafıklığını kılarken. Hamma keldi, joylandi, Oyisha onamiz topildi. Ayniqsa Safvon ibn Muattal o'zida yo'q mamnun, o'zida yo'q baxtli edi. Axir u juda katta ish qildi-ku. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning jufta halollarini topib olib kelishligi va u uchun sharaf bo'lgan bu oilaga xizmat qilishlik Safvon uchun cheksiz baxt, huzur bag'ishlar edi. Lekin Ibn Salul munofiq yana gap tarqatdi. Uyoqda buyoqda odamlarga eshitdinglarmi? Kecha hamma ketganidan keyin Oyisha radhiyallohu anha yo'qolib qoldilar. Keyin birdan Safvon bilan birga paydo bo'lib qoldilar. Ular yolg'iz sahroda nima qildi-kin degan gaplarni tarqata boshladi. Va birdan bu gaplar avj olib hammaga tarqab ketdi. Va eng yomoni Hasson ibn Sobit degan bir kishi bo'lardi, bu shoir edi. Hasson qachon Rasulimiz alayhisolatu vasallam musulmonlar bir safardan qaytsalar, g'azotdan qaytsalar shuni maqtab she'r yozardi. Hasson ibn Sobitni shayton yo'ldan urdi. Ibn Salul yo'ldan urdi. Va bu she'r yozdi. She'rida qarangki, Safvon ibn Muattal bilan Oyisha onamizni ham tuhmat qilib qo'yib yozib ketdi. Va birdan bu gap atrofga tarqadi. Azizlar, bu qanday qabohatki, bu qanday razolatki, mu'minlarning onasi bo'lgan, dunyodagi eng pokiza bo'lgan Oyisha onamizga yana kimning ayoliga Rasulimiz alayhisolatu vasallamning ayoliga nisbatan tuhmat bo'lyapti. Ba'zan inson hayotida tuhmatga uchraydi. Ayni bunaqa tuhmat bo'lmasa ham boshqa tuhmatlarga uchraydi. Mana shu paytda o'zini qo'yarga joy topolmasdan nima qildim, nima uchun, nega endi bunday deb savolni berib qiynamasdan, balki hammamiz Allohim, bu tuhmatdan o'zing meni qutqarging. O'zing menga najot berginki, Oyisha onamizdek pokiza bo'lgan mana shunday ulug' bir zotga tuhmat bo'xton bo'lgan ekan, menga ham bo'lishligi buni oldida hech narsa emas. Men esa chiroyli sabr qilaman. Allohim, faqatgina sendan buni ochiq qilib berishligini, yordamingni so'rayman deb duo qilish kerak. Axir Oyisha onamizdan afzallik joyimiz yo'q, Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan afzallik joyimiz yo'q, lekin munofiqlar, badbaxtlar mana shunday ulug' oilaga ham tuhmat qildi. Bu gap tarqab hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ham yetib keldi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam juda aziyat chekdilar. Juda qiynaldilar bu gapdan. Axir o'zingiz o'yling, eng dunyoda yaxshi ko'rgan, siz kimni yaxshi ko'rasiz deb 3 marta so'rasa Oyishani degan, muhabbat qilgan, o'zining eng yaqin kishisi bo'lgan, doimo bu zotni tasdiqlab Siddiq laqabini olgan Abu Bakr Siddiqdek zotni qiziga nisbatan qilinayotgan bu bo'xton, bu tuhmat, bu ifk payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qattiq azor berdi. Lekin bu narsadan, hech narsadan bexabar Safvon esa o'zini uyida baxtli bo'lib yuribdi. U yoqdan bu yoqqa, dunyoda undan baxtli odam yo'q. Axir u Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oilasini olib kelib qoldi-ku, adashib qolganida. Xursand bo'lib yurganida bitta odam kelib, "Ey Safvon, sen Hasson ibn Sobitning she'rini eshitdingmi?" dedi. "Eshitmadim. Nima deb yozibdi?" "U she'rda sen bilan Oyisha onamizni orangizda ifk bo'xton qilinibdi." deb go'yoki ularni o'sha joyda xiyonatda ayblaganligini aytdi. Nima deb o'ylaysiz? Safvon qanaqa holatga tushdi? Alloh saqlasin bunaqa holatga tushishligidan. Safvon o'zini o'zi urdi. Yuzlariga shapaloq tortib yubordi. Qo'llarini tishlab oldi. "Bu nima holat?" deb yubordi. "Bu qanday bo'xton?" dedi. Axir Qur'oni Karimda Alloh taolo astaizu billah an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim va azvajuhu ummahatuhum deb qo'ygan bo'lsa, ya'ni payg'ambarlar mu'minlar ichida eng a'losidir va ayollari esa mu'minlarning onasidir deb qo'ygan bo'lsa, axir bu Safvonga nisbatan o'z onasi bilan birga qilingan bo'xton emasmi? Farzand bilan ona o'rtasidagi xiyonatni bo'xtoni qilgani kabi emasmi? Safvon ibn Muattal juda xafa bo'lib ketdi. O'zini qo'yarga joy topolmadi. "Bu nima holat?" dedi. Endi u Hasson ibn Sobitga qarata she'r yozsinmi? Yo'q, she'r yozishga qobiliyati yo'q. Yo birortasidan uzr ma'zur qilsinmi? Unda bu ishni qilgani tasdiqlanadi. Safvon o'zini boshqara olmay qoldi. Qo'liga qilichini olar ekan Hassonni oldiga bordi. "Sen shunday dedingmi? Men senga she'r bilan javob qaytara olmayman," dedi-da uni yuziga qarab qilich urdi. Hassonning ko'zi o'yildi. Qon hamma joyda yotib qoldi. Odamlar ajratdi, Safvonni ushlab bo'lmaydi. Doti fug'oni osmonga chiqyapti.
Axir bu nima holat deyapti? Sen kimga tuhmat qilding? Men ki o'z yo'limga, lekin seni Oyishadek onamizga, Rasulimiz alayhisolatu vasallam oilasiga shunday qilasanmi deb unga tashlandi. Bu xabar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ham yetib keldi. U zotni Hassonda oldilariga olib keldi. Bo'lgan voqeani eshitar ekan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hasson ibn Sobitga qattiq tanbih berdilar. Yo'q narsani bo'xton tuhmat qilganligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilasiga nisbatan mana shunday qilishligidan uyalmasligini hayratlanib unga tanbih berildi. Hasson esa ko'zi o'yilganligi uchun qasos olishni ham talab qila olmay qoldi. Balki qilgan ishdan pushaymon bo'lib orqaga qaytib ketdi. Oyisha onamiz esa bu narsalardan bexabar kasal bo'lib qoldilar. Uylarida safardan qaytib kelgandan keyin bemor bo'lib yotib qoldilar. Hech narsani bilmaydi. Lekin Oyisha onamiz bir narsadan hayron bo'ladilar. Shunday mehribon, qachon kasal bo'lsa, atrofida parvona bo'ladigan ulug' zot, rahmatallil olamin bo'lgan zot va barakot munosabatlari bir oz o'zgarib qoldi. Oldilariga keladi, hatto ismlarini ham aytmasdan, "Mana buni ahvoli yaxshimi?" deb qo'yadilar. "Ha, yaxshi" degan gapni eshitadi. Oyisha onamiz bundan hayron bo'ladilar. "Nega bunday bo'lyapti?" deb. 20 kun mana shu holatda yotdilar. Kechqurun xizmatkorlari Ummu Mistoh bilan birgalikda qarindoshlari bo'lgan Ummu Mistoh bor edi, bir ayol Mistohning onasi. Birga tashqariga chiqdilar hojat uchun. Oyisha onamiz birga chiqib ketayotganlarida Ummu Mistoh nimanidir o'ylanib ketayotgan ekanmi, oyog'i qoqilib ketdi. Oyog'i qoqildi, odatda oyog'i qoqilganda o'shib bo'lgan holatda emas, nimagadir o'g'lini so'kdi. Mistoh bo'lgan o'g'liga la'nat aytdi. "La'nat bo'lsin senga, Mistoh" dedi. "La'nat bo'lsin senga, baloga yo'liqqur" dedi. Oyisha onamiz darhol hayron bo'lib, "Ey Ummu Mistoh, nima deganingiz bu?" dedi. "Axir o'zingizni o'g'lingiz, yana Badr ishtirokchisi bo'lgan o'g'lingizni ham qarg'aysizmi?" dedi. "Bu nima holat?" dedilar. Shunda Ummu Mistoh, "Ey Oyisha, bo'lgan narsadan sen bexabarsan, qizim" dedilar. "Nimadan?" dedi. "Meni o'g'lim Mistoh ham o'sha tuhmatga qo'shilib qopti" dedilar. Oyisha onamiz, "Qanaqa tuhmat?" dedilar. "Seni xabaring yo'qmi, qizim?" dedilar-da hamma gapni gapirib berdilar. Mana shunday bo'ldi. Bu o'sha Ibn Salul Hassonning ichiga mani o'g'lim Mistoh ham qo'shilib qopti ya dedilar. Oyisha onamiz endi tushundi voqeani. Nihoyatda xafa bo'lib ketdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan to sog'lom bo'lib turguncha onasini uyida turishlikka ijozat so'rab onalarini uyiga ketdilar. Bu voqeani Oyisha onamiz o'zlari keyinchalik eslab aytadilarki, "Men shu voqea bo'lganda shu qadar yig'laganmanki, mani o'pkam oqib ketsa kerak deb o'ylardim" dedilar. O'zlarini boshqara olmay qoldilar, suv ham ichmay qo'ydilar, faqat yig'lardilar, nima qilishni bilmasdilar. Axir bu qanday tuhmat, qanday balo, qanday musibat, nihoyatda qattiq yig'ladilar. Allohga tavakkal qilib yig'ladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu holatlarda juda ham qiyin ahvolda qoldi. Undan bundan maslahat so'raydi, odamlar orasida gap ko'p. Agar eslasangiz, buyuk sahoba Abu Ayyub al-Ansori va Ummu Ayyub radhiyallohu anhumolar eri xotin o'rtasida ham mana shu gap uyda bo'lib o'tgan ekan. Tarixda yozishicha Abu Ayyub bilan uylarda o'tirganda ayollari Ummu Ayyub, "Ey Abu Ayyub, eshitdingizmi? Oyisha onamiz bilan mana bu Safvon haqidagi gaplarni" dedi. Shunda Abu Ayyub al-Ansori radhiyallohu anhu ayoliga qarab, "Ey Ummu Ayyub" dedi. "Sen shunaqa ish qilishing mumkinmi?" dedi. "Sen menga xiyonat qila olasanmi?" dedi. "Astag'firulloh" dedi Ummu Ayyub. "Nima deyapsiz? Qanday qilib qilaman?" deyodi. "Unda gapingni o'ylab gapir. Oyisha sendan ko'ra a'loroq, sendan ko'ra ulug'roq, sendan ko'ra taqvodorroq" dedi. Bu gap haqiqatda shunday edi. Oyisha onamizdan taqvodorroq bo'lishi mumkin emas edi. Lekin bu gap baribir tarqadi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamda tasavvur qiling azizlar, qanchalik darajada azob topdilar. Axir bu gapni nafaqatgina bir inson sifatida, payg'ambar alayhisalom sifatida, balki oila rahbari sifatida ko'tarib yurishlik ham og'ir edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam undan bundan nima deysizlar shu haqida deb so'radilar. Ba'zi birlari o'zlarining fikrlarini berdilar. Hatto onalarimiz, ya'ni Oyisha onamizni kundoshlari ham bu narsa bo'lishi mumkin emasligini, Oyisha onamizdek go'zal xulq sohibasi yo'qligini aytdilar. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Hazrati Umar radhiyallohu anhu'dan ham so'radilar. "Ey Umar" dedilar. "Siz nima deysiz?" dedilar. Oyisha haqida shunday gap tarqadi. "Nima qilishni bilmayapman. Alloh bir oydinlik kiritgunga qadar o'ylanib qoldim. Nima deysiz?" dedilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu shunday adolatlik javob berdilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam,
sizga Oyisha onamizni kim nikohlagan dedi. Alloh, Alloh sizga xiyonat qiladigan ayolni nikohlashi mumkinmi dedilar. Yo'q albatta. Allohga hamdlar bo'lsin. Mana bu narsani qarangki, Hazrat Umar radhiyallohu anhu da adolatlik hukmini qarang. Aslida Oyisha onamiz bo'lmasa o'zlarini qizlari Hafsa onamiz Rasulimizning suyukli ayoliga aylanar edi. Lekin sahobalar Alloh oldida haqiqatni gapirardilar. Nafsoniyati uchun emas. Mana shu gap Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga juda ham ma'qul keldi. Uylariga borganlarida Oyisha onamiz yig'lab-yig'lab yotardilar. Payg'ambarimiz alayhisolam oldilar kelib, Oyisha, mana shunday gaplar tarqadi. Agar shu ishni qilgan bo'lsang, tavba qil dedi. Yoki biror narsa qilgan bo'lsang, menga ayt dedilar. Oyisha onamiz yig'lab turib, yonlarida turgan ota-onasiga sizlar javob bermaysizlarmi? Indamaysizlarmi dedi. Gapirishga holi yo'q edi. Nima deymiz bolam dedilar otasi bilan onasi. Shunda Oyisha onamiz aytdilarki, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men bu ishni tan ham olmayman, tavba ham qilmayman. Chunki qilmagan ishimga tavba qilishligim bu tasdiqlashdir. Men faqatgina chiroyli sabr qilaman. Yusuf alayhisalom sabr qilgandek sabr qilaman. Alloh o'zi haqiqatni bildirguchidir" deb teskari qarab yotib olib yig'ladilar. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga vahiy keldi. Surai Nur nozil bo'ldi azizlar. Ayni mana shu surada Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga jufti halollari Oyisha onamizni pok ekanligi haqidagi oyat nozil bo'ldi. Qur'oni Karimdagi ushbu oyatning ma'nosida 11-dan to 21-chi oyatiga qadar ushbu ma'noni ichiga oldi. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimda shak shubhasiz bu bo'xtonni vujudga keltirgan kimsalar o'zlaringizdan bo'lgan bir to'dadir. Uni sizlar o'zlaringiz uchun yomonlik deb o'ylamanglar, balki u sizlar uchun yaxshilikdir. Ulardan ya'ni bo'xtonchilardan har bir kishi uchun o'zi kasb qilgan gunohiga yarasha jazo bordir. Ularni orasidagi gunohning kattasini ko'targan kimsa uchun ulug' azob bordir. Ey mu'minlar, sizlar bu bo'xtonni eshitgan paytingizda mu'min va mu'minalar bir-birlari haqida yaxshilikni o'ylab, bu ochiq bo'xton-ku desalar bo'lmasmidi? Bas agar guvoh keltira olmasalar u holda Alloh nazdida ular yolg'onchidirlar. Agar sizlarga dunyo va oxiratda Allohning fazl va marhamati bo'lmasa edi, albatta sizlarni tinmay so'zlagan narsa buxtonlaringiz sababli ulug' azob ushlagan bo'lardi. O'shanda sizlar uni tildan tilga olib, og'izlaringiz bilan o'zingiz aniq bilmagan narsani so'ylar va buni yengil ish deb o'ylar edingizlar. Holbuki u Alloh nazdida ulug' gunohdir. Uni eshitgan paytingizda bu mish-mish so'zlash biz uchun joiz emas. Ey pok Parvardigor, bu ulug' bo'xtonku desalaringiz bo'lmasmidi? Mana shu ma'nodagi oyat tushib, Oyisha onamizning pok ekanligini isboti bo'ldi. Mana faqatgina isboti bo'ldi. Qiyomatgacha Qur'onda tilovat qilishlik holatida. Endi qiyomatgacha necha yil umr ko'rsak, qachon Qur'onni xatmi Qur'on qilsak, mana shu joyiga kelganimizda mu'minlar onasi bo'lgan Oyisha onamizning sha'nini oqlab nozil bo'lgan bu oyatni qayta-qayta o'qiymiz. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Oyisha onamizga bu mujdani yetkizdilar. Xursandchilik xabarini yetkizdilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ham yig'lab yuborib qizlariga tur, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga minnatdorchilik bildir, turib ta'zim qil dedilar. Shunda Oyisha onamiz, "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ta'zim qilib qulluq qilmayman. Men Allohga hamd aytaman" dedilar. Chunki Alloh onamizni pok ekanligini isbot qildi. Ana shundan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tuhmatchilarni shariat bo'yicha ta'zirini berib jazoladi. Va bundan keyin ushbu oyatga muvofiq hech kim hech bir mu'minni mana shu tartibda tuhmat qilmaslik hukmini ham nozil qilindi. Agar guvoh keltira olmas ekan, bunday gapni aytgan odam o'zi jazolanadi. O'zi tuhmatchi bo'ladi. O'zi Ibn Salul va Hasson va Mistohlarga o'xshab qoladi. Shuning uchun hech qachon pokiza mu'minalarga nisbatan, ayollarimizga nisbatan, birovlarning ayoli qizlariga nisbatan tuhmat qilmaslik kerak. Bundan saqlanish kerak sizlar. Bu Oyisha onamizni tarixi bilan butun qiyomatgacha kelgan insoniyatni bo'xton va tuhmatdan saqlashlikka sabab bo'lgan oyat bilan isbot qilindi. Mana shu voqealar sabab bo'lib yana Oyisha onamiz radhiyallohu anha pok ekanligi va bizlarga namuna husnul xulq sohibasi ekanligi ham bilindi. Bugun biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarini o'rganar ekanmiz,
mana shunday ulug' zot bo'lishlariga qaramasdan hayotda munofiqlardan, tuhmat va bo'xtonchilardan mana bunday imtihonda ham o'tkazishga sabab bo'lganlarni bilamiz. U zoti bo barakatga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Dunyodagi eng pokiza ayol bo'lgan Oyisha onamiz esa onalarimiz bilan birga jannatda bo'lishligini Alloh nasib qilsin. Muslimun.uz Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy dini ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hijratni 6-chi yili tugagan, 7-chi hijriy yil boshlanish arafasida Zulqa'da oyining ilk kunlarida tush ko'rdilar. Tushlarida kimlar sochlarini og'izgan, kimlar sochlarini kaltalattirgan holatda Ka'baga, Makka mukarramaga kirib borayotganini ko'rdilar. Ma'lumingiz kim odatda payg'ambar alayhisalomlarning tushlari vahiy bo'ladi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bundan ta'sirlanib, sahobalarni hammalarini yig'ib bu bo'lgan voqealarni aytib berdilar. Tush ko'rdim dedilar. Tushimda kimlar sochlarini taqir olingan, kimlar kaltalatgan holda Masjidi Haramga kirib borayotgan emish dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tushlarini vahiy ekanligini bilgan sahobalar juda ham xursand bo'lib ketdilar. Chunki bu tush go'yoki Makkaga yo'l ochilganiga ishorat edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari ham Ka'batullohni qattiq sog'ingan, ona yurtini, tug'ilgan diyorini sog'inganliklari uchun umra qilgilari keldi va umraga safarga tadorik ko'rishlik topshirig'ini berdilar. Qisqa vaqt ichida 1400 kishilik odam yig'ildi. Ular hammalar to'plandi, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga hech qanday qurol olmaslikni buyurdilar. Faqatgina yonlarda bitta qilich olinadi, chunki safarda himoya ma'nosida, ammo biz Ka'batullohga faqatgina ibodat uchun borayotganimizni Makka mushriklari bilsin degan ma'noda qurol yarog' olishlikni taqiqladilar. Va 1400 odam labbayk Allohumma labbayk deb umra safariga otlandilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam odatda safarga chiqishlardan oldin onalarimizga hammalarini to'plab, ularga qaysi birini safarga olib ketishligini hal qilishlik uchun albatta qurra tashlar edilar. Oyisha onamiz, Hafsa onamiz, Ummu Salama, Juvayra va Zaynab onalarimiz to'plandilar. Qurra tashlanganda omad Ummu Salama onamizga chiqdilar. Ummu Salama onamiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan birga ketadigan bo'ldilar. Shu o'rinda ruxsatingiz bilan Ummu Salama onamiz haqida qanday qilib Rasulimizga ayol bo'lib qolganliklarini ham bir gapirib o'tmoqchiman. Quyidagi voqeada bir oz tavaqquf qilib turamizda Ummu Salama onamizga uylanishlik tarixlarini ham eslab o'tamiz. Ummu Salama onamiz mashhur sahoba Abu Salama radhiyallohu anhuning jufti halollari bo'ladilar. Ummu Salama onamiz bilan Abu Salama onamiz juda ham baxtli, saodatli umr kechiradilar. Chunki har ikkisi ham mu'min va mu'mina, muslim va muslima, har ikkisi ham obid va obida, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni sevuvchi sahoba va sahobiyalardan edi. Tabiiyki bunday oilada bitta e'tiqodda, bitta taqvoda, bir muhabbatda bo'lsa, ajib bir fayz, ajib bir baraka, ajib bir baxt, saodat nuri o'sha uyda mujassam bo'ladi. Ummu Salama onamiz bilan Abu Salama radhiyallohu anhu ham mana shunday yashardilar. Kunlardan bir kuni Abu Salama shoshganicha uylariga keldilarda, "Ey Ummu Salama, bu yoqqa kelgin" dedilar. "Men senga bir gap aytaman" dedilar. "Nima gap?" deydilar. "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitdimki, u zot aytdilar. Kimni boshiga bir musibat tushib, bir yaqini olamdan o'tib qolsa, darhol sabr qilib, inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Hammamiz Allohnikimiz, hammamiz Allohga qaytamiz" deb orqasidan, "Ya Rabbim, mana shu yo'qotganimni o'rnini boshqa yaxshiliklar bilan xalaf qilgin, o'rniga boshqa yaxshiliklarni o'rinbosar qilib bergin" deb duo qilsa, Alloh o'sha yo'qotganining o'rnini boshqa yaxshiliklar bilan to'ldirib qo'yar ekan. Mana shu gapni men Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan eshitdim deb ayollari Ummu Salama onamizga aytdilar. Ummu Salama onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, mana shu voqeani, mana shu hadisni yodlab oldilar. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan Abu Salama olamdan o'tdilar. Shu payt Ummu Salama onamiz Abu Salamani o'rgatgan ta'limini esladilarda, "Inna lillahi va inna ilayhi roji'un" dedilar. "Hammamiz Allohnikimiz, hammamiz Allohga qaytamiz. Yo'qotganimni o'rniga yaxshi o'rinbosar, yaxshiliklar bilan to'ldirgin" deb duo qildilar. O'zlariga yosh keldilar. Aytdilarki, "Mani erim Abu Salama sahoba bo'lsalar, kunduzlari ro'zador bo'lib yursalar, kechalari soyim bo'lsalar, kunduzlari
Rasulimiz aleyhissalatu vesselamni xizmatida bo'lsalar, undan yuqori, undan yaxshiroq menga nima ham bo'lardi deb yig'lab yubordi. Lekin shu gapni aytib duo qildilar. Oradan muddat o'tib, iddalari chiqqandan keyin payg'ambarimiz aleyhissalatu vesselam Ummu Salama onamizning uylariga sovchi bo'lib keldilar. Eshigini taqillatdilar, eshikni ochsalar payg'ambarimiz aleyhissalom turibdilar, hayron bo'ldilar, kirdilar va Ummu Salama onamizga uylanmoqchi bo'lganliklarini xabarini berdilar. Ummu Salama onamiz men sahobani o'rniga nima ham bo'lardi deganligi uchun Alloh haqqazza va jalla sahoba o'rniga Rasulullohdek jufti halol berilganini bildilar va Allohga hamdlar aytib yig'ladilar. Shu kundan Ummu Salama onamiz yoshlari keksayib qolgan holatda edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hech bir narsani o'zingiz bilganingizdek o'z ixtiyori bilan qilmasliklari balki doimo Alloh haq subhanahu va taoloning ilohiy topshirig'i bilan qilishliklarini hammamiz yaxshi bilamiz. Ehtimol kim Ummu Salama onamizning mana shu duolariga javoban haqiqatda ham buyuk sahoba o'rniga undan yaxshiroq bo'lgan ulug' zotni Rasulimiz alayhisolatu vasallamni jufti halol qilgan bo'lsa ajab emas. Mana shu baxtli onamizga endi Hudaybiya safarida qur'a tushib qoldilar va Ummu Salama onamiz birga safarga ketadigan bo'ldilar. Ummu Salama onamiz va boshqa musulmon sahobalar bilan birga Rasulimiz alayhisolatu vasallam birga ketdilar va Zulhulayfa degan joyga yetganlarida ana o'sha joyda ihromga kirdilar. Hozir ham xususan bizning O'zbekiston diyoridan borgan hojilarimiz Madina Munavvaraga tushadilar. Ana bundan keyin Makkaga ketishlikda ayni mana shu Zulhulayfa degan joyga kelganlarida ihrom niyat qilib ikki rakat namoz o'qidilar va o'sha joydan labbayk Allohumma labbaykni aytib ihromga kirib umra safarini qilgani ketadilar. Chunki bu ayni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qilgan ish. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ham va butun sahobalar ham ayni mana shu Zulhulayfa degan joyga kelganlarida ihromga kirdilar va talbiyalar aytdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam 70 ta tuyani qurbonlik qilishligi uchun sahobalar bilan birga oldilariga qo'yib haydab ketdilarki, buni o'sha mushriklar ham qurbonlik uchun kelyotganini bilsinlar degan ma'noda ularni ham birga olib ketdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam sahobalar bilan birga ihromga kirib, labbaykani aytib yo'lda davom etdilar. Bu xabar tezda Makkaga yetib bordi. Makkaga hokim bo'lgan Makka mushriklari hech chidamadilar. Qanday bo'ldi endi? Qanday qilamiz? Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni bu joyga kirishliklari ular uchun juda qiyin edi. Ular u yerdan yomon narsalarni ko'rayotgandek bo'lardi. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam tushlari bejiz emas edi. Tushlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallam hatto o'sha sochlari olingan, qirilgan joyda kirgani bor edi. Bu aniq edi, lekin vaqti aytilmagan. Qachon o'sha narsa bo'ladi? Buni Alloh biladi. Lekin o'sha yili deb gumon qilinib ketilayotgan holat. Mushriklar esa bundan xabardor bo'lib bir pasda atrofiga odamlarni chaqirdilar. U zot Usvon degan joyga kelganda Makka tarafdan Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga Bishr ibn Sufyon kelib qoladi. Bishr ibn Sufyon kelib, "Ey Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallam, Quraysh sizni Makkaga kelayotganingizdan xabar topib, sizni orqaga qaytarib yuborish borasida ular maslahatlashib, hozir ustilariga hatto qoplon terilarini ham kiyishib o'zlarini nihoyatda kuchli ko'rsatish ma'nosida sizga qarshi otlanib kelyapti. Xolid ibn Valid va boshqa bir qancha jangarilar yo'lga chiqdilar" dedi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam juda ham achinib ketdilar. Qanaqa degan gap? Essiz bu Quraysh urush ularni bir kuni bitiradi. Meni boshqa arab qabilalari bilan yuzma-yuz qoldirib, o'zlari bir chetga o'tib turishsa bo'lmasmidi dedi. Ular mendan ustun kelishsa istaganlari bo'lardi. Alloh meni ulardan g'olib qilsa, top-top bo'lib islomga kirishardi. Yoxud o'zlarida kuch topsa urushardi deb qo'ydilar. Lekin Alloh haq subhanahu va taolo iroda qilgan narsa bo'larkan, o'sha joyda haligi xabardan keyin Rasulimiz alayhisolatu vasallam va sahobalar o'ylanib qoldilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam sahobalarni to'plab fikr so'radilar. Nima qilamiz dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, siz Ka'bani ziyorat qilish maqsadida yo'lga chiqdingiz. Birov bilan urushish niyatda emas edingiz. Shunday ekan, ayni maqsadda boraveramiz. Bordi-yu Ka'bani ziyorat etishimizga to'sqinlik qilishsa, o'shanda urushamiz" dedilar. Janobi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bu fikr ma'qul keldi va ular bilan birga qo'llariga boshqa qurollarni ham olib keltirishlikni buyurdi, majbur bo'ldilar va bismillahir rohmanir rohim deb yo'lga tushdilar, talbiyani ayta boshladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha yerdagi jamoatlardan biriga aytdilarki, "Bizni ularning yo'liga qarshi bo'lmaydigan boshqa bir yo'ldan
Makka'ga oborib qo'yadigan odam bormi dedilar. Shunda Aslam qabilasidan birisi chiqib, "Men oboraman" deb yo'lboshchilikni zimmasiga oldi. Safar har xil mashaqqatlar ila davom etdi. Xolid ibn Valid boshchiligi askarlar musulmon ordasini izlarini ko'rishib, boshqa bir yo'ldan ketganini bilishdi-da, noiloj Makka'ga qaytib borishdi. Musulmonlar bu paytda esa Makka'ga yaqin bo'lgan joyda Hudaybiya degan joyga yetib kelgan edi. Mana shu joyga kelganda ajoyib bir ish bo'ldi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning minib olgan tuyalari, ya'ni qasva deb atalgan tuyalarini fe'li aynib qoldi, birdan yurmay qoldi. Yurgisi ham yurmay to'xtab qoldi. Shunda hamma hayron bo'lib, "Nima bunday qilyapti? Nega uni fe'li aynadi?" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom, "Buni bunaqa qilig'i yo'q edi. Lekin meni o'ylashimcha Abrahani filini to'xtatgan Alloh buni to'xtatyapti" dedilar. Shu holatda filni o'sha joyda cho'kishligini Alloh iroda qilganligini bildilar va mana shu Hudaybiyada to'xtadilar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hammalariga shu joyda to'planishlikni buyurdi va birdan odamlar orasida gap olag'obur chiqib qoldi. Shunda payg'ambarimiz rasululloh nima gap deyodilar? "Ya Nabiyalloh, suvimiz tugab qoldi. Shu sizning qo'lingizdagi meshta bor xolos, boshqa hech qaysimizda suv yo'q" dedilar. Shunda rasulimiz aleyhissalom ajib bir mo'jiza ko'rsatdilar. Haligi qo'llardagi meshni ichiga shunda barmoqlarini suqdilar-da, ko'z o'ngida odamlar orasida shunday bir ajib mo'jiza bo'ldiki, barmoqlarining orasidan suv otilib chiqa boshladi. Xuddi yerdan bir chiqayotgan buloqqa o'xshab chiqardi. Butun borgan o'sha jamoa hammalari olamlarga rahmat bo'lib kelgan janobimiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning barmoqlari orasidan otilib chiqayotgan bu suvni to'yib-to'yib ichdilar. Hatto meshlarini ham to'ldirib oldilar. Hayvonlarni sug'orishga ham suv oldi. Bu arada bu suvdan nasibador bo'lmagan jamoada birortasi qolmadi. Keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam muborak qo'llarini suvdan chiqardilar-da, shundan keyin qaravdilar, suv to'xtadi. Bu hammani ko'z o'ngida bo'lib, insonlarning qalbida iymonini kuchaytirguvchi, Allohga bo'lgan taqvosini kuchaytirguvchi va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga muhabbatiga sabab bo'luvchi go'zal bir mo'jiza bo'ldi. O'sha payt birdan osmondan chiroyli bir yomg'ir ham yog'ib ketdi. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Bilol radhiyallohu anhuga, "Odamlar namozni o'zining joylarida o'qiyursinlar" dedi. Ya'ni kelib to'planmasinlar dedi. Chunki yomg'irli havoda oyoq ostini ko'rmasdan loyga botib ketib qolishlaridan ehtiyot qilib, mashaqqat bo'lmasin deb hamma o'z turgan joylarda namozlarini o'qisinlar deb buyurdilar. Shundan keyin bu joyda qolib qoldilar. Kofirlar Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga muzokara qilishlik uchun Huzo'a qabilasidan Budayl ibn Varqoni yubordilar. Budayl ibn Varqo Rasulimiz alayhissalotu vasallamga yo'liqib, nima uchun kelayotgani haqida so'raganlarda, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam, "Biz Allohni baytini tavof qilgani kelyapmiz, umraga ibodatiga kelyapmiz, boshqa biror bir niyatimiz yo'q" dedilar. Budayl Qurayshlar huzuriga musibat bir qanot bilan qaytib keldi. Ularga kirib aytdilarki, "Siz Muhammad sallallohu alayhi vasallam va u zotning sahobalari haqida shoshilib fikr qilibsizlar. Ular urushish niyatda kelmayapti ekan, men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Hatto qurbonlik qiladigan tuyalarni ham olib keptilar. Ularning niyatlari faqatgina Ka'bani tavof qilib ketish xolos" dedilar. Quraysh bu gapni eshitib jahllari chiqdi, aytdilarki, "Bunday qilmaydi, hech qachon uni bu yerga kirgizmaymiz" dedi. Shunda, "Agar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni kirgizsak, hozir Muhammad sallallohu alayhi vasallam kuchi bilan kiribdi" degan gap chiqadi. "Kirgizmasak yana boshqa, shuning uchun biz buni to'xtatamiz" degan gaplarni gapirdilar va nima qilishlarini bilmay qoldilar. Bu muzokaralardan ish chiqmagandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Sa'lab laqabli tuyalariga Xirosh ibn Umayya degan sahobani o'tkizib yubordilar. Xirosh ibn Umayyani Rasulimiz alayhissalotu vasallam Sa'lab degan tuyaga o'tkizib borib, "O'zing vaziyatni tushuntir" deb yubordilar. Lekin afsuski, Xirosh radhiyallohu anhu shaharga kirishi bilanoq bir guruh mutahamlarni qo'liga tushib qoldi. Ular tuyalarini oyog'ini chopib o'ldirdi, tuyani ham o'ldirib, "Endi Xiroshni o'ldiraman" deyodi. Yaxshiyamki, o'sha yerda Ahodish qabilasidan bo'lgan vakillar bor ekan, ular o'rtaga tushib uni o'limdan saqlab qoldi va u payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga kelib, bo'lgan voqeani aytib berdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam hayron bo'lib qoldilar. Nima qilishlarini bilmasdan o'ylanib turib, Hazrat Umar radhiyallohu anhuga qarab, "Ey Umar, siz borib kelmaysizmi? Siz borib bir ularga maqsadimizni tushuntirmaysizmi?" deyaptilar. "Urushkilari yo'q, Allohning baytini ziyorat qilmoqlik uchun ketyapti azizlar bu narsa." Shunda Hazrat Umar aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam,
Meni Quraysh öldürmedi deb o'ylayman. Çünkü men borsam meni öldürüp qo'yadi. Çünkü u yerda meni ularga düşmanligim ko'p bo'lgan. Qolaversa meni himoya qiladigan hech kim yo'q dedi. Yoki Usmon ibn Affonni yuborsak yaxshi bo'lardi. Çünkü uni u yerda himoya qiladigan qabilasi, qarindoshlari bor dedilar. Shundan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ni yubordilar. Shaharga kirganlarida Hazrat Usmon Abon ibn Said degan odam ko'rib qoldida, tuyasiga mingashtirib Makka'ya olib kirib ketdi va Hazrati Usmon radhiyallohu anhu'ga qarab, "Xohlasang Ka'bani ziyorat qilib olgin" deb aytdilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu, "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavof qilmagunlarcha men tavof qila olmayman" deb to'xtatdilar. Vazifasini ado etib, orqaga qaytmoqchi bo'lib izn so'raganda ular izn berishmadi va shu tariqa Hazrati Usmon radhiyallohu anhu'ni ular asir qilib ushlab qolishdi. Bir necha kun o'tishiga qaramay Hazrati Usmondan darak yo'q. Bir payt xabar kelib qoldiki, Hazrati Usmon radhiyallohu anhu'ni qatl qilishibdi deb. Bu Rasulimiz alayhisolatu vasallamga juda qattiq ta'sir qildi. Shunaqa xafa bo'ldilarki, shu holatda payg'ambarimiz alayhisolam bir daraxtning tagida o'tirgan edilar. Ashoblarini chaqirib, ular bilan o'sha Hazrati Usmon radhiyallohu anhu o'ldirilganligi uchun boricha undan qasos olib, oxirigacha himoyada turishlikni bay'atini oldilar. Uni bay'ati Rizvon deb ataydilar. Ular Rasulimiz alayhisolatu vasallam taboriq qo'llariga qo'lini qo'yib, "Ey Allohning rasuli bo'lgan sallallohu alayhi vasallam, to o'lgunimizcha yoki zafar qozongunimizcha qochmasdan jang qilishga so'z beramiz" deb va'da qildilar. Bu bilan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga sodiqligini va u kishini sahobalari hammalari bir ekanligini bildirdilar. Aynan bu voqea ham musulmonlarda bunday sadoqat bilan turishliklari qanday qilib bo'lsa ham Ka'baga kirib tavof qilishliklariga bo'lgan muhabbat va sadoqatlari kofirlarga yetib keldi va bular hayron bo'lib qoldilar. Endi nima qilamiz ekan? Bir sulh yo'liga o'tmasak kattaroq janjal bo'ladi, urush chiqadi. Chunki bular bay'at qilib qasam ichib qo'yishdi. To endi bular bir tomchi qoni qolguncha bu yerda jang qilishadi. Natijada bizdan ham ko'p talofat bo'ladi. Yaxshisi bir sulh qilaylik degan ma'noda Makkadagi kofirlar Suhayl ibn Amr degan odamni chaqirib undan iltimos qilishdi. "Sen borgin" dedi. Suhayl chunki ham obro'liroq, ham gapdorroq, o'sha sulh tuzishlarni yaxshi bilganligi uchun Suhayl ibn Amrni Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldilarga yubordi. Suhaylga borib, Makkaga kirgizmasdan orqaga qaytib ketishligini ularga tushuntirasan deb orqasiga qaytarish vazifasini qo'yib yubordilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Kim kelyapti?" deyodilar. "Suhayl" deyodi. Rasulimiz alayhisolam xursand bo'ldilarda, "Unda ishimiz yengillashar ekan" dedi. Chunki Suhayl bu arabchasiga yengil degan ma'noni berardi. Shuning uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam Suhayl kelayotgandan xursand bo'ldilar. Ya'ni insonda ismi ham o'zidan qandaydir bir sifat ekanligiga bu yerda dalolat beryapti. Yaxshi gumon qildilar payg'ambarimiz alayhisolam. Suhayl keldi, demak ishlarimiz yengil bo'ladi deb. Haqiqatda Suhayl kelib payg'ambarimiz alayhisalom bilan bitim tuzdi. Sulh tuzdi. Azizlar, bu sulhda biz aytayotganimiz bir ko'rinishidan sulh xuddi musulmonlarni zarariga xizmat qilgandek. Rasulimiz alayhisolam sulhga rozi bo'ldilar. U bilan sulh tuzadigan bo'ldi. Lekin uni hamma aytgan gapiga ko'ndilar. Hatto sahobalar, hatto Hazrati Umardagi zot ham o'zini bosib tura olmadi. Nimaga buna qilyaptilar? Nega Rasulimiz alayhisolatu vasallam bunday qilyapti deb hayron bo'ldi. Qarangki, sulhda Hazrati Ali radhiyallohu anhu'ga yozishlikni buyurib, "Yoz bismillahir rohmanir rohim" deb yoz degan edi. Suhayl yo unday deb yozmaydi. Ota bobomiz aytgan gapni aytadi. "Bismikallohumma" deb yozadi dedilar. Rasulimiz alayhisolam, "Mayli, Hazrati Ali bismikallohumma deb yozing" dedi. Chunki bismikallohumma ham bismillahir rohmanir rohim deyarlik bir ma'noni beradi. Ya'ni Allohning nomi bilan degan ma'noni beradi. Bu yerda albatta buyuk Alloh nazarda tutilyapti musulmonlar qalbida. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mayli shunday deb yoza qol dedi. Va bitimda yozayotganlarida bu bitim Allohning rasuli, ya'ni bu sulh Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallam va Quraysh nomidan Suhayl ibn Amr orasida tuzilmoqda degan gapni yozganda Rasulimiz o'qib turibdilar, ashaqa deb aytib turibdilar. Suhayl yana e'tiroz bildirdida, "Yo'q, agar sizni payg'ambar ekanligingizga iymon keltirganimizda biz siz bilan jangga chiqmasdik. Sizni payg'ambar deb tan olmaganligimiz uchun urushga kelyapmiz. Sizni kirgizmasdan turibmiz-ku" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Unda ey Ali, yoz" dedilar. "Muhammad Abdulloh o'g'li" deb yozda Rasululloh deganini o'chirib qo'y dedi. Hazrati Ali'ning ko'zlariga yosh keldi. "Ya Rasululloh" dedilar. "Rasululloh degan kalimani o'chira olmayman" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qo'llariga qalamlarini olib, "Qani" deb yozuvni ko'rsat dedi-da o'zlari o'chirdilar.
Sahobalar shunday bir g'adablanib ketdilarki, sizlar iymon keltirmagan bo'lsangiz ham biz iymon keltirganmiz va sadoqat bildirganmiz deb aytdilar. Lekin Rasulimizning ishoralari bilan ular to'xtadilar. Shunday qilib yozildiki, bu sulhda azizlar 10 yil muddat ichida bir-biriga qurol ko'tarmaslik. Qarang, tinchlik sulhi. Islomda birinchi marta tinchlik sulhi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam doim tinchlik tarafdori bo'lgan. Sahobalar ham buni tushunmayaptilar, qarang. 10 yilgacha urush qilmaslikka kelishdilar. Va shuning bilan birga keyingi yilga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam umraga keladilar. Ularga ruxsat berishligini aytdilar. Sizlarni diningizga kirib dedilar, Suhayl shart qo'yib. Bizdan sizni diningizga kirib qaytib kelsa bizga qaytib berasizlar, ammo sizlardan birortasi dindan chiqib murtad bo'lib bizga qaytib kelsa qaytib bermaymiz dedi. Shunga ham rozi bo'ldilar payg'ambarimiz alayhisolam. Hatto Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham o'zlarini tutib tura olmadilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga e'tiroz bildirdilar. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, siz Allohning rasulimisiz dedilar. Ha dedi. Nega bunday qilyapsiz? Axir siz Allohning haq rasulisiz, dinimiz haq dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolam, ya Umar, men Allohning aytganini qilaman dedilar. Va shun bilan kalima to'xtadi. Ana bundan keyin o'sha 10 ta shart deb kelishib ular sulhni tuzdilar va shu payt qarangki, sahobalar umma payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda sadoqat bilan ahdlariga vafo qilishliklari, uni imzolagandan keyin Suhayl ibn Amrning o'g'li Abu Jandal qochib kelib qoldi. U musulmon edi. Otasi bog'lab qo'ygan edi. Qochib yugurib kelib qoldi oyog'ida zanjirlari bilan. Shunda Suhayl Rasulimiz alayhisolamga qarab, "Bu biz bitim tuzgandan keyin keldi. Shuning uchun buni olib ketaman" dedi. Rasulimiz ruxsat berdilar. Hatto Hazrat Umar radhiyallohu anhu, "Ya Rasululloh, musulmon bo'lib kelgan odamni birodarimizni qaytib beramizmi?" dedilar. Shunda Rasulimiz alayhisolam, "Biz sulh tuzdik. Sulhga vafo qilamiz" dedilar. Va Abu Jandalga qarab, "Sen xafa bo'lmagin. Inshaalloh hali juda chiroyli kunlar keladi" deb uni tinchlantirib orqasiga qaytardi. Abu Jandal yig'laganicha Makkaga qarab ketdilar. Ushbu sulhni tuzganlaridan keyin hamma g'alati bir kayfiyatda bo'lib qoldilar. Payg'ambarimiz alayhisolam, "Endi sochinglarni olib, qurbonligingizni so'yinglar" dedi. Lekin hech kim shu ishni qilmadi. Rasulimiz 3 bor qaytardilar-da, qilmaganlardan keyin xafa bo'lib chodirlariga kirib ketib, avvalgi payg'ambarlar ham payg'ambarini aytganini qilmasdan baloga yo'liqqan edi dedilar. Shu holatda azizlar, agar Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qalblari og'rib qolsa, qalblariga azor berib qolsa yomon bo'lardi sahobalarga. Lekin Ummu Salama onamizni bekorga qo'shilmaganligini qarang. Ummu Salama onamizga nega qurra chiqdi keyin shuncha ayoli turib, axir bu Allohning irodasi bilan bo'ladi deb o'ylanib turganlar. Yoshlari katta, salobatli, ko'p ish ko'rgan bu onamiz Rasulimiz alayhisolamga qarab, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bular Ka'batullohga bo'lgan muhabbatlari tufayli shunday qilyapti. Siz o'zingiz chiqib sochingizni olib, qurbonligingizni qilib ihromdan chiqib orqaga qaytishni boshlab bersangiz, ular ham sizni orqangizdan shu ishni qiladilar" dedi. Rasulimiz alayhisolam chiqib shu ishni qildilar. Va sahobalar ham yig'lab-yig'lab Rasulimizni orqasidan sochini og'izdilar va qurbonligini qildilar. Mana shu bilan bu onajonimiz Ummu Salama onamiz butun sahobalarni, butun ummatni o'zini Rasulim alayhisolatu vasallamni qalbida yomon bir fikr o'tib qolishlikdan saqladilar. Bu onamizdan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Shunday qilib Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'sha yili umra qilmasdan qaytib keldilar. Lekin azizlar, mana shu 10 yil urush bo'lmaslik degan sulhni tuzgandan keyin islom tarixida shunaqa katta baraka bo'ldiki, hatto Qur'oni Karimda buni buyuk fath deb atadi. Surai Fath shunda nozil bo'ldi. Bu juda katta bir Allohning marhamati bo'ldi. Bu islom tinchlik tomonidan baraka topganligini bir belgisi bo'ladi. Shuning uchun hozir ham biz bundan o'zimizga o'rnak olib, doim qachon islom tinch bo'lgandagina baraka topganligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Mana shu 10 yil Hudaybiya sulhidan keyin shu qadar musulmonlar zafar topdilar, shu qadar musulmonlar ko'paydi, shu qadar tinchlik baraka bo'ldiki, bu albatta keyinchalik hatto Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham bu sulhdan ko'zlangan maqsadni tushunmasdan payg'ambarimiz alayhisolamga bir oz qattiq gapirganligi uchun umrini oxirigacha pushaymon va nadomat chekib o'tgan ekanlar. Muslimun us Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy diniy ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Bismillahirrohmanirrohim. 8-chi hijriy sana. Islomda eng muhim tarixiy voqea bo'lgan sana hisoblanadi. Chunki mana shu yili azizlar Makka fath qilindi.
Makka'da Allah'ın bayti deyip atılgan Kabatullah'taki butu sanamlar yüz tuban yerge yıkıldı. Bütün İslam aleminin merkezi bo'lgan, kıblemiz bo'lgan Kabatullah bütün Müslümanların ihtiyarı gördü. Şunun için o sana bu vakiye en muhim vakiyelerden, tarihi vakiyelerden biri hisoblanadi. 8 hicri senede Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sahabeler bilen birgelikde katta koşun bilen Mekke-i Mükerreme tomi yürüdüler. Bu Mekke'nin fethi 20. Ramazan'a doğru geldi. Roza tutup ketganliklari uchun Rasulimiz alayhissalotu vasallam yo'lda sahobalarga xohlaganlar roza tutsinlar, qiynalganlar rozasini ochsinlar deb buyurdilar. Mana shundan safarda yurgan odamga roza tutishlik ixtiyoriy ekanligi ham bilindi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bir joyga to'planganlarda boshqa islomga kirgan qabilalar ham qo'shilib 10 ming odam bo'ldi. 10 ming kuch. Juda katta 10 ming askar bilan Makka tomon bordilar va Xayf degan yoki Xif degan joyga kelganda to'xtab, hammalar mana shu joyda to'xtadilar. Rasulimiz alayhi salatu vasallam azizlar Makkani yaxshi ko'rardilar. Bu u zoti barakatning ona shahri edi, ona vatani edi. Mana shu joyda tug'ilib katta bo'lgan, mana shu joyda yashaganlar, shu yerda ilk vahiyni qabul qilganlar. Lekin o'zingiz bilganingizdek bu yerdan majburan quvib chiqarilgan edi. Endi esa g'olib holatda mana shuncha odami bilan Makkaga kiryapti. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zini tug'ilib o'sgan o'z vataniga urush qiladigan darajada emas edilar. Buni xohlamasdilar. Shuning uchun ham butun sahobalarga Makkaga faqatgina tinchlik bilan kirishlikni, hech qachon urush qilmaslikni buyurardilar. Makkada mushriklar haddidan oshmasligi uchun ularni katta askardan qo'rqitib qo'yish ma'nosida mana shu joyda to'planib turganlarda hammaga bittadan mash'ala yoqishni buyurdilar. 10 ming odam bittadan mash'ala yoqdi. 10 ming odam bir joyda turib kechqurunda yarim tunda mash'ala yoqilganda nihoyatda ko'pligi ko'rinar ekan. O'sha paytda Makka-i Mukarramada Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni Madinadan kelayotganini eshitgan Abu Sufyon va boshqalar ularga qarshi urushmoq niyatda chiqqan edilar. Bir joyga borganlarida ne ko'z bilan ko'rsinki, minglab mash'alalar yonib turibdi. Abu Sufyon qo'rqib ketdi. Bu nima dedi yonidagilarga? Bu palon qabiladir, yo'q unday emas dedilar. Nima ekanligini bilmay turdilar. Birdan o'sha joyda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning amakilari Abbos radhiyallohu anhu kelib qoldilar. "Ey Abu Sufyon," dedilar unga qarab. "Bu sen ko'rib turgan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning 10 ming qo'shini," dedi. Abu Sufyon qo'rqib ketdi. Abbos yetalab Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldiga olib bordilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu yerda turdilar. Uni ko'rib, "Ey, o'zingni qadaming bilan kelibsan-u," dedilar va Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan Abu Sufyonni qatl qilishligini so'radilar. Rasulimiz tinchlantirdilar. "Yo'q, to'xtang," dedilar. Abu Sufyonga qarab aytdiki, "Ey Abu Sufyon, la ilaha illalloh deydigan vaqting kelganini bilmayapsanmi?" dedilar. Shu payt Abu Sufyon Rasulimiz alayhisolamga qarab, "To'g'ri aytasiz, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. La ilaha illalloh deyman. Haqiqatda Allohdan boshqa iloh yo'q. Alloh buyuk ekanki, sizni mana shu darajaga olib keldi. Men buni bildim. Bizni buto sanamlarimiz ojiz ekanligini, hech narsa emasligini bildim," dedi. Shunda Rasulimiz alayhi salam Abu Sufyonga qarab, "Muhammadur Rasululloh demaysanmi?" dedilar. Abu Sufyon, "Uzr so'rayman, shuni ayta olmayapman," dedi. Qarang, kibrdi, havodi. Hazrati Abbos radhiyallohu anhu, "O'limingdan oldin iymonga kelib olgin, islom lazzatini totib olgin," deganlardan keyingina u ister istemez la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyişlikke bordi. Abu Sufyan ketganlardan keyin Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam u katta o'sha qabila boshlig'i bo'lganligi uchun doimo mamansiragan, doimo xalq ichida hurmat talab bo'lganligini e'tiborga oldilarda Peygamberimiz aleyhissalom amr qildilar. Kim biz Makka'ya kirib borganda Abu Sufyonning uyiga kirib o'tirsa, unga omonlik beramiz. Kim agar Ka'batullohga kirib o'tirsa ham unga omonlik beramiz. Kim uyiga kirib o'tirsa ham unga omonlik beramiz, dedi. Va hech kim bizga qilich ko'tarmasa un bilan urushmaymiz, deb ta'kidladilar. Va sahobalarga ham mana shuni buyurdilar. Va o'zlari asta kirib bordilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, qarang azizlar, bir paytlar mana shu Ka'bada sajda qilib turganda boshiga har xil axlatlarni ham tashlaganlardi. Yo'llariga tikonlarni tashlagan, o'zotni masxara qilgan sahobalarni uyidagilarga azor bergan, vatanidan, yurtidan quvib chiqargan mushriklar endi uylarda pisib o'tirishdan boshqa chora topolmadilar. Albatta Alloh haqq azza va jalla payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga va haq diniga zafar bergan edi.
Rasulimiz aleyhissalatu vesselam tuyani üstida edilar. Ka'batullohga kirib bordilar va mana shu tuyani üstida turib aylanib 7 marta tavaf qildilar. Har safar asolari bilan Hajarul Asvadga tekkizib, Hajarul Asvad tekkan uchlarini olib o'pdilar. Va bun bilan Rasulimiz aleyhissalatu vesselam sahobalarga mana shu ishni qilishlik mumkin ekanligini ham ko'rsatdilar. Payg'ambarimiz aleyhissalatu vesselam tavaf qildilar. So'ngra Safo Marva orasida sa'y qildilar. Bu yerda xutba qildilar. Asta-sekin Zamzam oldiga keldilar. Zamzamni aytdilarki, men xohlardim tushib o'sha Zamzamdan o'zim olib ichishlikka, lekin Zamzam qudug'idan olib ichishlik sunnat bo'lib qolishdan qo'rqqanligidan payg'ambarimiz alayhisalom, "Men mashaqqat bo'lib qolishligidan qo'rqmaganimda borib ichardim" dedilarda, o'sha joyda o'tirgan holatda Zamzam olib keltirib ichdilar. Va mana shun bilan boshqalarga o'sha joyda o'z qo'li bilan Zamzam qudug'idan olishlikni sunnat qilib qo'yishligidan ham ehtiyot qildilarki, qarang hozir milliardlab musulmonlar ko'paygan bir paytda, bir masjid o'zida 2 millionga yaqin musulmon bo'lib turganda, agar shu sunnat bo'lganda juda qiyinchilik bo'lardi. Albatta Rasulimiz alayhisolatu vasallam Alloh haq azza va jalla uzotga uzoqni bo'layotgan holatlarni ham bildirganligi, necha yillardan keyin ummati milliardlab bo'lishligini ham qalbiga solganligidan nishonadir. Muslimun us Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy dini ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ka'ba atrofidagi barcha butu sanamlarni hassalari bilan urib sindirishga buyurdilar. Ja'al haqqu zahaqal batil. Haq keldi, yo'qoldi botil deb hammas butu sanamlarni urib yiqitishdilar. So'ngra Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ka'bani kalitini so'radi. Ka'bani kaliti azizlar Bani Shayba urug'idan bo'lgan Usmon ibn Talhani uyida turardi. Bu kalit qadimdan mana shularning uyida saqlanardi. Usmon ibn Talhaga payg'ambarimiz alayhissalom kalitni olib kelishni buyurdilar. Ming mashaqqat bilan kalitni uyidan oldi, chunki onasi kim so'rasa ham bermayman dedi. Oxir Usmon majbur qilib yig'lab yurib olib Rasulimiz alayhissalotu vasallamga olib keldilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam kalitni ochib Ka'ba ichiga kirdilar va Ka'badagi butu sanamlarni sindirib, u joyda har bir devori tomonga o'girilib namoz o'qidilar, takbir aytdilar, duo qilib ibodat qildilar. Qaytib chiqqanlaridan keyin kalitni Usmonni o'ziga topshirib aytdilarki, bu kalit senda turadi. To qiyomatgacha senda turadi. Buni sendan faqat zolimlargina oladi deb qaytarib berdi. Azizlar, hozirgacha mana shu Bani Shayba urug'ida saqlanadi bu kalit. Hozirga qadar kuni kecha hajga borgan bizni o'zbekistonlik vakillarimiz ham aynan mana shu kalit saqlanadigan xonadonga, ya'ni Bani Shayba xonadoniga borganliklarini biz matbuotda o'qidik. Bu ham biz uchun bir sharaf, yangilik bo'ldi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam ushbu holatdan keyin butun qurayshliklarni yig'dilar. Ularga qarab, "Meni sizlarda nima qiladi deb o'ylaysizlar?" dedi. Shunda ular aytdiki, "Biz sizni Karim zot deymiz va Karim zotni o'g'li deb bilamiz" dedilar. Rasulimiz alayhissalom tabassum qilar ekan, "Men sizlarga asro zarar keltirmayman. Yusuf alayhissalom o'z akalariga aytgan gapni aytaman. Men sizlarni kechiraman. Alloh sizlarni kechirsin" dedi. Hammalarni kechirib yubordi azizlar. Birortasiga azor berishlikdan o'zini ehtiyot qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam faqatgina Ka'baga kirayotganda 10 ta kishinigina uzri qabul qilmasligini aytgan edilar. Bir qancha ularning ichida Vahshiy bor, ularning ichida Ikrima ibn Ajahl bor va boshqalar bor, hammalarini sanab-sanab aytib bergan edilar. Mana shulardan tashqari boshqa hammani af qilishlikka buyurdi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam ularni kechirib hammalarini uylariga yubordilar. Juda ko'pchiliklari kelib bay'at qilib islomni qabul qildilar. So'ngra Hazrati Bilal radhiyallohu anhu Ka'bani tepasiga chiqib azon aytdilar. Ungacha hamma Bilalni ovozidan ta'sirlandilar. Abu Sufyon esa hali aytganimizdek islomga kirganligini o'ylanib, Rasulimizdan jonini qutqarib kalima aytib o'tirgan bilan qalbida hali to'la islomni joylamagan edi. U qarayapti, bütün askerler kirib kelyapti, hamma top islomni qabul qilyapti. Bir payt o'tirib qalbidan o'tkizib qoldi. Asker to'plab jang qilsammikin deb turganda yelkasiga bir mayin qo'l tegdi. Unda qarasa Rasulimiz alayhisalom, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Agar shu niyatingni qilmoqchi bo'lsang, juda katta xato qilgan bo'lasan, o'zingga balo qilasan, juda katta ofatlar qilasan" degan ma'noda uni so'zlarini qaytardilar. Abu Sufyon hayron bo'ldi. Hech kim bilmagan narsani qanday qilib Rasulimiz bildikin deb hayron bo'ldilar. So'ngra payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni haqiqiy payg'ambar ekanligiga iymon keltirdi.
Bir payt Ka'bani atrofida turganlarda Fuzola ibn Amr degan bir kishi Rasulimiz alayhissalatu vasallamni oldilariga kelib qoldi. Uni ko'rib payg'ambarimiz alayhissalatu vasallam "Ey Fuzola, nima qilyapsan?" dedi. "Allohni zikr qilyapman," deydilar. Rasulimiz alayhissalom kuldilarda "Allohga istig'for ayt," dedi. Yana 3 marta qaytdi-da "Bu yoqqa ke," deb qo'llarini shunda haligini qalbiga qo'ydi-da "Allohga istig'for ayt," dedilar. Fudola istiğfar etti. Keyin aytadiki, "Men," dedi, "aslida qo'limni orqasida pichoq bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ldiraman deb kelyatuvdim. Payg'ambarimiz alayhissalom qalbimga qo'llarini qo'ygandan keyin menda shunaqa bir holat bo'ldiki, men dunyoda eng yomon ko'rgan inson, men dunyodagi eng yaxshi ko'rgan insonga aylanib qoldi," dedi. Mana shunday qilib iymon lazzatiga erishdim, dedi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam hammani mana shunday muborakbod qilib, Makkani fath bo'lganligini muborakbod qildi. Ko'pchilik yangi islomga kirganlar shu payt payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga "Biz ham bay'at qilamiz, biz ham siz bilan hijrat qilamiz," degandilar. Payg'ambarimiz alayhissalom ularga qarab, "Makka fath qilingandan keyin endi hijrat qilish yo'q," dedilar. Shun bilan dunyoda hijrat qilish degan narsa to'xtadi, azizlar. Hozir esa ba'zi toifalar hijrat qilish kerak ekan, hijrat qilmasak bo'lmaydi degan gaplarni gapirishlari hech ham shariatimizga tushmaydigan gap. Chunki ayni mana shu gapni 14 asr muqaddam payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Makka fath qilingandan keyin endi hijrat qilish yo'q deb ularni hammasini to'xtatgan edilar. Mana shunday qilib Makka azizlar musulmonlar ixtiyoriga o'tdi. Va mana 14 asrdiki bizga mana shu muqaddas bir dargoh qibla bo'lib borishligimizni orzu qiladigan, haj qiladigan buyuk bir faizli makonimizga aylanib turibdi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam hamma yo'q tinchigandan keyin odamlarga omonlik bo'lib, hammada bir tinchlik, xotirjamlik Makkada hukm surib qoldi. Sahobalar hayron bo'lib qoldi. Ansoriylar endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada qolib ketarmikinlar, yo Madinaga ketarmikin deb o'ylanib qoldilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom ularni to'plab aytdilarki, "Men sizlar bilan bay'at qabul qilganman. Qiyinchilik mahalimda, boshimga musibat tushganda Madina xalqi va sizlar menga yordamchi bo'ldilaringiz. Bag'ralaringiz ochdingiz. Men Madinaga qaytib ketaman," dedilar. "Endi bu yerda meni qayerda tunashimni o'ylayotgan bo'lsangiz, men uchun Hadicha qabri oldiga bir chayla qurib beringlar. Men mana shu joyda tunayman," dedilar. Bu jufta halollariga bo'lgan muhabbat va sadoqat belgisi ham edi, azizlar. Alloh bizga Makkani mana shunday qaytarib berdi. Bu juda ham fath to'g'risidagi qisqagina bir tarixiy voqea. Asli fath bu juda katta voqealarni o'z ichiga olgan edi. Biz qisqagina ayni mana shuni bilib olish ma'nosida aytdik. Kamchilik va saxo xatolari uchun Allohdan istig'for so'raymiz. 8-ci hijriy sananing 20-ci Ramazon kunida Makka-i Mukarrama fath bo'lganligini Alloh muborak qilsin.